hana qalbii madina li rasulillah biz har tuni vafot etamiz biz har tuni vafot etamiz ruhlarimiz har tun allohning huzuriga ko'tariladi alloh har tun ruhlarimizni oladi ulardan ba'zisini tutib qolib ba'zisini qo'yib yuboradi insoniyatning haqiqati ruhdir bilamizki uyqusizlikdan inson azoblanadi aziyat chekadi uyquga ehtiyojimiz borligining sabablaridan biri agar ruh bu moddiyat olamida uzoq muddat qoladigan bo'lsa nosog'lomlashadi u vaqti vaqti bilan ruhiyat olamiga malakut olamiga qaytib turishi جسدان خرجت كيتشي الله يتوفى الانفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الاخرى

bizga tongda uyg'onganda shunday duo qilishni o'rgatganlar alhamdu bizni o'ldirgandan keyin tiriltirgan ollohga hamd bo'lsin biz, <Sessizlik> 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 biz ungagina qaytamiz ha biz o'lgan edik ruhlarimiz ollohning huzurida edi so'ng olloh bizni yana tiriltirdi yaqinda ham o'zimning amakim rahimaulloh va ularning ayollari uyquga ketishgandi va ayollari u kishini tongda bomdod namoziga uyg'otdilar ammo amakim vafot etgan edilar ruhlari o'rniga qaytmagandi jasadning ma'lum bir haqlari mavjud jasadingning senda haqqi bor jasadning haqqi taomlanib uni oziqlantirishimiz mashq qildirishimiz uning ehtiyojiga munosib uyqu bilan ta'minlashimizdir abu homit g'azzoliy aytadilar jasadga berilishi kerak bo'lgan eng ko'p maksimal uyqu davomiyligi sakkiz soatdir ya'ni eng ko'p shuncha ekan 8 soatdan ko'p uxlamasligingiz kerak shunday qilsangiz bu uyqu salbiy ta'sir ko'rsatadi uyqu haqida biroz gapiradigan bo'lsak uyqu asli ozuqadir u tom ma'noda ruhning taomidir jasad oqsil uglevod lipid kabilar yani bilan ozuqalanganidek ruh zikr va nam bilan ya'ni allohning zikri va uyqu bilan oziqlanadi shuning uchun ham qancha ko'p zikr qilsangiz uyqungiz shuncha kamayadi ko'p zikr qiluvchilar zikr qilmaydiganlardan kamroq uxlashlari haqiqatdir agar siz tungi soat yani 12 dan oldin uyquga ketsangiz bu bilan yarim kecha nazarda tutyapman ya'ni yarim tundan oldin uyquga ketsangiz bomdod soat 4 da, shom soat 20:00 da kirayotgan bo'lsa tungi soat 12 tunning yarmi bo'ladi xuftondan keyin tunning yarmidan avvalgi uyqu yarim tundan keyingi uyqudan ikki karra samarali bo'ladi deylik soat tungi 22 22:30 da uyquga ketib nol nolu uyg'onsangiz mana shu uyqu uch soatlik uyqu bilan barobar bo'ladi aslida bor yo'g'i bir soat ammo tunning avvalgi yarmidagi uyqu bo'lgani uchun ham uch soatga teng shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari xuftondan so'ng darrov uyquga yotish edi agar siz bomdoddan keyin quyosh chiqishidan avval uxlaydigan bo'lsangiz bu ham salbiy ta'sir ko'rsatadi quyosh chiqishidan avvalgi bir soatlik uyqu sizni ikki soatlik uyqu beradigan quvvatdan mahrum qiladi bunday uyqudan rohat ololmaysiz chunki u salbiy uyqudir hadisda aytilishicha ruh tanadan chiqqanida jasad ustida aylanib yuradi shuning uchun ham islomda uyqu o'limning ukasi deyiladi qur'onda ham odamlarning ruhlarini olib vafot ettiramiz ba'zisini jasadga qaytaramiz ba'zisini ushlab qolamiz deyiladi boshqacha aytganda uyqu o'lim ölüm. o'limning bir turidir uyqu o'limdan keyingi hayotning dalilidir chunki hayotingizni yashab uyquga ketganingizda barzax hayotiga o'tasiz uyg'onish esa qayta tirilish demakdir ruhingiz jasadingizga qaytib uyg'onasiz tirilasiz uyqu davomida siz qandaydir hayotda yashashingiz g'ayritabiiy tushlar ko'rishingiz ko'rayotgan tushingiz haqiqatdan ro'y berayotganini his qilishingiz mumkin bu esa boshqa olamlar mavjudligining dalilidir shuning uchun ham biz musulmonlar tushlar olamini ahamiyatli deb bilamiz tushlar bir necha turlarga bo'linadi Rohmoniy tushlar shaytoniy tushlar va aralash tushlar masalan uyquga ketishdan avval ko'p ovqatlangan odam aralash tushunarsiz tushlar ko'radi tushda siz hayolat dunyosida g'aybiy olamlarning birida bo'lasiz ammo haq tushlar ham mavjud kimning ruhi yorqinlashsa u o'sha olamga kirish imkoniyatiga ko'proq ega bo'ladi kimning ruhi xiralashsa u o'sha olamdan shu <imitation> qadar uzoqlashadi imom molik ibn anasdek insonlar bo'lgan ularning tushlar dunyosi shunchalar boyligidan har tun tushlarida rasululloh sollallohu alayhi va sallamni ko'rardilar molik ibn anas hech qachon payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni tushlarda ko'rmay turib uyg'onmaganlarini aytganlar yana shunday insonlar borki ularning tushlari haq bo'lib unda ularga xabarlar yetkaziladi Shular ramziy ma'noga egadir islomda tush ta'biri bo'yicha ulkan ilmiy soha mavjud bu haqda bir nechta kitoblar yozilgan ma'lum ki ki bir maxsus tushlarning o'ziga xos ma'nolari bo'ladi dastlabki tush ta'biri haqidagi kitoblardan birining muallifi ibn sirindir kitob keng ki qamrovli yozilgan tushda buni ko'rish bunday ma'noni bildiradi uni ko'rish bunday ma'noni bildiradi Va bir tushning ham bir necha xil ta'biri bor bir tush doim ham bir ma'noni anglatavermaydi chunki mashhur tush ta'bir qiluvchi muhammad ibn sirin rahimulloh bir xil tush ko'rgan bir necha shaxsga bir necha xil ta'bir aytganlar abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam qiyomat yaqinlashganda mo'minning tushi yolg'on chiqmay qo'yadi mo'minlarning en eng tushi to'g'risi ularning rostgo'ylarining tushlaridir musulmonning tushi payg'ambarlikning qirq olti bo'lagidan bir bo'lakdir tush uch qismdir yaxshi tush olloh tarafidan bashoratdir yana bir tush shaytonning g'amga solishidan iboratdir yana bir tush kishi o'ziga ko'p gapirganidan ko'riladigan tushdir qachon birortangiz o'zi xushlamaydigan tushni ko'rsa o'rnidan tursin va tuflasin boshqa hadislarda chap tarafga 3 bor tuflasin deyilgan odamlarga uni so'zlab bermasin men tushdagi zanjirni xush ko'raman va kishanni karih ko'raman zanjir dinda sobit bo'lishdan iboratdir termiziy rivoyati rasululloh sollallohu alayhi va sallamning sunnatlarini yaxshi o'rganib unga ixlos ila amal qiluvchilar yaxshi tushlar ko'rishadi agar videoni manfaatli deb bilsangiz uni ko'pchilikka yetib borishiga va ko'pchilik manfaat olishiga o'z hissangizni qo'shish uchun layk bosishni yaqinlaringiz bilan ulashishni hamda izohda fikr qoldirishni iltimos unutmang madina studio tv ilm ila iymon yo'l